Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, akalar. Qirg'iziston, Bishkek haqiqiy oyoq qo'llari uzun, gazlari uzun, tiniq, suyagi butun qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Akalar, videolarga laykni bosib, mutlaqo obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Xudo xohlasa, qo'zilarimiz oyoq qo'llari uzun, yaxshi qo'zilarimiz yetib kelgan, narxlari ham juda qulay bo'lyapti. Aloqaga chiqasizlar, agar Xudo xohlasa ishlar bitadi. Chiroyli, orqa oldilari ham juda chiroyli holatda. Jonivorlar to'shlari ham, akalar, keng qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Yosh oylari 5 oy, 6 oylik, akalar, qo'zi qo'chqorlarimiz. Bo'ylari 75 плюс минус da, sog'liqlari zo'r, gazlari ham uzun, chiroyli holatda, akalar, qo'chqorchalarimiz yetib kelgan. Mutlaqo, akalar, o'ylab o'tirmay olib boqaveradigan yaxshi oyoq qo'l uzun qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Mana ko'rib turishlaring mumkin, akalar, mana gazlari, ilkalari, kallavoshlari juda chiroyli holatda, akalar, qo'zi qo'chqorlarimiz. Soni 3 dona, 5 oy, 6 oylar atrofida, bo'ylari 75 плюс минус da, sog'liqlari zo'r, yedi ishtilari, akalar, sinovdan o'tgan. O'zimiz xonadonda turibdi, akalar, behijolat olib boqishlaring mumkin. Yetkazib berish xizmati vodiy bo'ylab Toshkentgacha mutlaqo бесплатный. Yog'iga kelishgan holda, akalar. O'zlar qo'yaveramiz. Yurish turishlarni ko'ramiz. Narxlari ham xudo xohlasa bomba bo'ladi, akalar. Bittadan laykni bosish, akalar, sharti bilan ularni bo'ladigani bir joyga uchtasini 3 million 850 ming so'mdan, akalar, narxni qo'ydik. Inshaalloh aloqa chiqasizlar, ish bitadi. Mutlaqo, akalar, o'ylanmay aloqa chiqaveringlar. Turish turishlarni ko'ryapsizlar, xudo xohlasa, akalar, qo'chqorlar sog'lom, behijolat olib boqishga tayyor, akalar. Mana, jonivorlar qarang. Haqiqiy, akalar, tikka dumba, Qirg'iziston, Bishkekda oyoq qo'li uzun qo'zilar. Akalar, aloqa chiqing, inshaalloh ish bitadi. 3 million 850 ming so'mdan, akalar, bozorda ham bergani yo'q, to'g'risi, bunaqa qo'zini. O'zimiz obunachilar uchun, akalar, qo'yib yubordik, xudo xohlasa aloqa chiqasizlar, ish bitadi, akalar. Jonivorlar sog'lom, yedishisi boshqasi, akalar, bir hafta garantiyasi bor. Mutlaqo o'ylanmay aloqa chiqing, inshaalloh qo'zini zo'rini olasiz. Tikka dumba, oyoq qo'li uzun, xudo xohlasa sog'lom. 3 million 850 dan ketdi, akalar. Mutlaqo toza qo'zilar.